klinikamiz sharoitlariga keladigan bo'lsak, ushbu klinikamizda har bir xonada 2 kishilik, 3 kishilik xonalarimizda o'ziga yarasha qulayliklar bor. Televizor, muzlatgich hamda dush bilan ta'minlangan. Qolaversa, klinikamizning qo'shimcha xizmatlari fizioterapiya muolajalari ham yo'lga qo'yilgan. Rahmat. Kelayotgan har bir bemor o'ylaymanki, bu klinikada o'zi uchun sog'lom bo'lib ketadigan, sog'lom bo'lishni istagan bemorlarimiz bemalol klinikamizga tashrif buyurishlari. Yaxshi kayfiyatda qaytib ketasiz albatta. Albatta, sog' bo'ling. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan O'zbekiston kanalidan men Islom Sardor. Hozir bugun do'stlar Namangan viloyati, Namangan shahrida Lola bozori mana to'g'rimda turibdi. Jahon bozori deyiladi. O'sha yerda bugun syomkani davom ettiryapmiz. Bu yerda mana doktor A klinikasiga keldik. Hozir bu yerda juda ham ko'p narsalarni endi birov ish tushmasin, lekin ish tushganlarga, bilmoqchi bo'lganlarga mana shu yerga bemalol kirib davolanib joylari bor ekan. Hozir ular to'g'risida sizga bitta videorolikni ichida ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, kimgadir kerak bo'lsa, agar yordamimiz tegib turgan bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Shunday joylar borligini bilib qo'yganingiz yaxshi. Bu yerda har xil professor, shu Hindistondan kelgan, boshqadan kelganlar bo'lar ekan. Hozir sizlarga bu to'g'risida to'liq ma'lumot beramiz va buni ko'rib borishda davom eting. Qanimda biz boshladik. Salomatligini tiklamoqchi bo'lganlar uchun ajoyib yangilik. Doktor A klinikasi tomonidan salomatlikka ziyon yetkazmaydigan yangi avlod raqamli MRT apparati yordamida inson umumiy tana a'zolari, arterial qon tomirlari, ichak va qorin bo'shliqlari hamda dinamik usulda gipofiz tekshiruvlari, kontrast hamda kontrast moddalarsiz jami 36 turdagi tekshiruvlar amalga oshiriladi. Shu bilan birga nurlanish darajasi eng minimal darajada bo'lgan raqamli rentgen apparati yordamida 40 turdagi rentgenografiya tekshiruvlari, ultratovush apparatida 30 xildagi UZI hamda ekokardiografiya tekshiruvlari, LOR kombayn zamonaviy uskunasida quloq, tomoq va burun a'zolarining to'liq tekshiruvlari, EKG apparatida kardiologik tekshiruv va kardiolog ko'rigi, EEG apparatida ensefalografiya tekshiruvi va nevropatolog ko'rigi, UZI va raqamli kolposkopiya apparatida ayollar barcha kasalliklari diagnostikasi va ginekolog ko'rigi, videoendoskop apparati va videokuzatuv hamrohligida oshqozon va 12 barmoqli ichak faoliyati tekshiruvi, zamonaviy yangi kliya usulidagi klinik va biohimik laboratoriya orqali jami 385 turdagi laboratoriya tekshiruvlar amalga oshiriladi. Yana doktora klinikasida nutqida, eshitishida, aqliy rivojlanishda nuqsoni bor bolalarga defektologik yordam ko'rsatish xizmati ham yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga klinikamizda sinxron tibbiy davolovchi massaj orqali bosh og'riqlari, umurtqa grijasi va grija kasalliklari davolanadi. Urologiya, ginekologiya, terapiya, nevrologiya, bolalar nevrologiyasi, kardiologiya, lor, gastroenterologiya, pulmonologiya, allergologiya, kardiorematologiya, endokrinologiya yo'nalishlari bo'yicha ambulator hamda 120 o'rinli statsionar va konservativ davolash xizmatlari tashkil etilgan. Yotib davolanuvchi bemorlarimizga 4 mahalla issiq ovqat, fizio davo kompleksi, tibbiy massaj, madaniy hordiq chiqarish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Hamma xonalarimiz televizor, konditsioner, xolodilnik, Wi-Fi bilan ta'minlangan. Manzilimiz Namangan shahri, Bobirshoh ko'chasi 2-uy, Mo'ljal Lola Jahon bozori ro'parasida. Telefonlar 0369 kodi bilan 226 00002 26-88-88. Doktor A klinikasi davolashda yuksak samara. Hop, bu yerda ko'rib turganingizdek Hindistondan boshqa hamma joydan kelgan ekan doktorlar, ba'zi bepullar ham bo'lar ekan. Hozir bular to'g'risida sizga to'liq informatsiya berib o'tishga harakat qilamiz. Ha, bu yerga kirishdan avval hamma joyda ko'rib turganingizdek bahillari pulli, bu yerda bepul ekan. Kirishdan oldin shunday bahillarni taqib olib turar ekansiz. Opa. Ha, bahillarni kiydik, endi ichkariga. Hozir biz MRT rentgen bo'limidamiz. Qanimda ketdik. Bu yerda hozir ko'rib turganlaringizdek ish jarayonini olamiz. Hammaga taqiqlangan bizga endi. Xolosa. Xo'p, bu hozir MRT bo'lim, ha? Bu bo'lim bo'yicha gapira olsangiz, agar. Doktor aytdi, eng so'nggi ruxsatdan MRT apparati bo'lim. Eng so'nggi avlod hisoblanadi. Yarim tekis bo'lib, bu aparatda hamma
organlarni ko'rish mumkin bemalol. Hozir muvaffaqani miya qismlari bosh miya qismlari. Demak, bu yerda hozir ko'rib turganingizdek, MRT Philipsi eng oxirgi so'nggi model ekan. Bu yerda bemalol ko'rib turib MRT bo'limidan foydalanishingiz mumkin. Bu yerda hamma to'liq qismlarni MRT rengi holatda chiqarish mumkin ekan. Xo'p, endi boshqasiga o'tamiz hozir. Hozirgi bu videomiz mana shu opani miya qismlarini tekshiruv holati. Bular endi bu yerga diagnostika kirgizib, bu yerdan ma'lumotlarni aniq nima bo'lgan boshqasini o'sha doktorlar sizlarga ham bemalol shuni tavsiya qilamiz. Mana hozircha bu yerda mana vodiy bo'yicha, Toshkent bo'yicha birinchi o'rinda turibdi. Toshkent umuman O'zbekiston bo'yicha birinchi o'rinda Philips kompaniyasining eng oxirgi so'nggi MRT o'sha nimasi deyiladi bu? Mana o'sha apparati. Ketdik. Hozir sizlarga do'stlar, xonalar bilan tanishtirib chiqamiz. Bizlar bu xonada zo'r bo'lar. Adushi. Xo'p, bu yerda koridor birinchi o'rinda asosiy hamma uchun kerak bo'ladigan shart-sharoit. Dush har bir xonada mana shu ko'rdingiz, ko'rib turganingizdek, hojatxonalar yuz qo'l yuvish uchun alistorlar bor, issiq, sovuq suv bor. Xo'p, kiyimlar uchun mana shunday mana shkaflar. Bu xona hozir 2 kishilik, 2 kishilik uchun haddini joy. Xo'p, kiramiz mana xona bemalol nastolim, zavtrak, obed, ujin. Bemalol bu yerda xolodilniklar bilan ta'minlangan ekan. Bu yerda mana ko'rib turganingizda xohlagan narsangizni olib kelib, bu yerda 10 kun ichida maroqli dam olib, davolanib, tuzalib, mana bu yerda bemalolamiz hozir. Qarasa, ikkalamiz paytida ko'rib turganingizda mana 2 kishilik joy, xonalarimiz konditsioner, televizor va shunday jihozlar bilan jihozlangan. Aka, bir qalay, bular yaxshi dam olyapsizlarmi? Yaxshi, yaxshi. Bir bu joylar haqida bir gapirib o'tkiz, ozgina sharoitlar haqida gapirib bersangiz. Xudo xolisa oldin boshqalar bir nima qilib turardik. Keyin shu joyga daragini eshitib bundan 3 oy 4 oy oldin kelib olib ketuvdik. Sharoitlar yoqqan, hamma zo'rligidan. Shu bugun yana kelib shu bugundan yotishni boshladik. Bugundan boshladingiz-a? Sharoitlar zo'r. Xolisa yaxshi sharoit. O'zlar ko'rib turganingizdek xonalar vaqti yaxshi jihozlangan, chiroyli dizayn bo'yicha ham xo'p sharoitlar bor, asosan zerikish yo'q, zerikish yo'q, hamma joyda ovqatlarga gap yo'q. Hamma narsa ko'ngildagidan. Shuning uchun shu bilan ikkinchi marta kelishimiz, xolislar kelib-kelib davolanib yaxshi. Shundan juda mamnunmiz. Yaxshi, xudo xohlasa. Agar salomlaringiz bo'lsa, bemalol yo'llab qo'yasiz. Salom. Tanishlarga salom. Tanishlarga hammaga salom. Bemalol kelib, mana. Bemalol kelib, mashinalarga. Masalan, nima bera olaman. Bexijolat hammasi joy-joyida zo'r. Sharoitlarga umuman gap bo'lishi mumkin. Qarorlar. Tozalikka ayniqsa. Tozalik. Tozalik vaqti zo'r. Nihoyatda yaxshi qarashyapti. Juda ham mamnunmiz. Gap yo'q. Boshqalarga ham, doktorlarga ham hamma tanjalar sog' bo'lsin, rahmat. Gap yo'q. Yashang, rahmat aka. Sog' bo'lib ketinglar. Qani unda biz endi davomiylik tarzida ozgina videorolikimiz bor. Shu klinika to'g'risida uni ko'ringlar, albatta sizlarga yoqadi, davolaninglar. Xudo xolasa o'zimda ham niyatim bor, kelib shu yerda davolanganimda videosyomka qilib sizlarga yana bir qo'yib boraman. Bu yerda bir maqtashalik emas, lekin zo'r ekan, haqiqatdan dushi o'zimga yoqdi. Men niyat xudo xolasa kelib men ham ozgina davolanib, endi har bir tanada biz ozgina shamollash yoki boshqa kasallik bo'ladi. Davolanib bir ko'ramiz, biz ham haqiqatdan 100% ishonch bo'ladi o'shanda. Demak do'stlar, hozir biz bu yerda mana doktor klinikasining bosh ofisimiz, bu yer qabulxona, bosh akamiz shu yerdalar. Xo'p, bu yerda asosiy informatsiya mana jonli efirda bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, sizlarga bu yerda apparatlarni ko'rsatdik, eng so'nggi modellaridan boshqasidan. Agar biror kimga shu narsa kerak bo'lib izlayotgan bo'lsangiz, bemalol bu yerga murojaat qilishingiz mumkin. Hozir bu yerda to'liq ma'lumot bo'ladi. Bu ma'lumotni endi mana hozir bir aka tushuntirib, bir aliga qilib, xo'p, farqini aytib bersangizki, mana qolganlaridan, xo'p, bu doktor ani afzalligi bo'yicha. Rahmat, doktor A klinikasi faoliyat boshlaganiga
bir yil bo'lishiga qaramasdan bugungi kungacha Namangan shahar aholisiga asosan ambulator va statsionar sharoitda ginekologiya, urologiya, terapiya, lor nevrologiya, kardiologiya xizmatlari bo'yicha maslahat va konservativ davolash xizmatini ko'rsatib kelyapti. Asosiy faoliyat turi klinikamizni diagnostika bo'lib, bugungi kunda Philips kompaniyasining eng so'nggi innovatsion texnologiyalari bilan jihozlangan, bugun guvohi bo'lganingizdek, pastda MRT apparat Philips kompaniyasining eng oxirgi avlod MRT apparati bilan jihozlangan bu MRT apparatini boshqa MRT apparatlariga nisbatan juda ustunli jihatlari ko'p. Misol uchun bu og'irlik ko'tarishi ham 240 kg tashkil qilsa, o'sha bitta organni tekshiruvga ketgan vaqti boshqa MRT-larda 25-30 daqiqaga sarflanadi. Vaqt bo'yicha. Bizning MRT apparatimizda mana shu narsa 2-3 baravarga sarf qisqartirilgan. Ya'ni 7 daqiqada bitta bosh miya, misol tariqasida bosh miyani oladigan bo'lsangiz, shu bosh miya MRT tekshiruvi uchun 7-8 daqiqa vaqt sarf qilinadi. Demak, bu ham bemorlarimiz uchun juda katta qulaylik. Tez va sifatli. Qolaversa, bugungi kunda mana shu doktor klinikasi tomonidan Toshkent shahridan Qosimov Barhod aka oliy tavifali radiolog onkolog vrach kelishi ham mana shu apparatni chiqazilayotgan aniq va sifatli xulosalarimiz tashqi vrachlarimiz, onkologlar, nevrohirurglar, terapevtlar traumatologlarni talabini bemalol qondiryapti deb bemalol aytishimiz mumkin. Bundan tashqari Philips kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan UZI apparatlarimiz, rentgen apparatlarimiz, fluorografiya, rentgenografiya apparatlari. Ularni ko'rsatib chiqdik. Endi ko'rsatdik ular shuncha bo'yicha sizlarda hozir ko'rib turganingizdek MRT bo'yicha juda zo'r men uchun ancha ta'sirli bo'ldi. Endi bu yerda klinikani ko'rsatilib, xo'p, siz qanday hozir misol uchun davolanaman deganlar uchun, oilalilar uchun yoki qandaydir joylar haqida ham bir shuncha gapirib o'tdingiz. Bugungi kunda doktor A klinikasi tomonidan nafaqat diagnostika xizmatlari, balki statsionar sharoitda konservativ davolash xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Ya'ni 150 koyka statsionar sharoitdagi koykalarimiz mavjud. Bu aholiga juda chiroyli oilaviy kelib yotib lichenya qilib ketish imkoniyatini beradi. O'sha 10 kunlik davolanish vaqtlarida ularga klinika tomonidan 4 mahal issiq ovqat tashkil etilgan. Qolaversa fizioterapiya, fiziokompleks lichenyalari, vrachlarimizni har bittalarini o'zlarini lichenyalarini qilib, o'zlarini dardlariga shifo topib ketish imkoniyatini beradi. Xo'p, sizlarga asosan qayerlardan murojaat ko'proq bo'lyapti? Asosan vodiymi yoki qo'shni voha yoki poytaxt toshkentlardan ham murojaatlar bo'lyapti. Bugungi kunda doktor A klinikasiga kelyotgan, murojaat qilayotgan bemorlarimizning aksariyati o'sha Namangan shahri, unga o'sha o'zimizni shahar va tumanlarimiz, qolaversa qo'shni viloyatlardan Andijon, Farg'ona, Qo'qon shahridan, kerak bo'lsa Toshkent vohalardan kelayotgan bemorlarimizni soni ham juda ko'p. Yana shuni aytib o'tishim kerakki, bugungi kunda klinikani o'sha xizmatlardan foydalanish uchun o'sha boshqa Tojikiston, Qirg'iziston fuqarolariga ham biz o'sha belgilangan tartibda tibbiy xizmat ko'rsatib berib kelyapmiz. Men bu yerda aytib o'tganim, klinikani afzalligi do'stlar ko'rib turgan bo'lsalaringizga, xo'p, sizlarga eng afzallik jihati bu yerda xo'p joy masalasi bo'yicha mana oziq-ovqat, pitaniya hammasi bor ekan. Bemalol agar shu qandaydir sanab o'tgan kasalliklar, kardio, boshqa hamma urolog, ginekolog qandaydir MRT shu holatlar bo'yicha diagnostika yoki boshqa holatlar bo'yicha yotib davolanaman deganlarga xo'p joylar bor, xos sizlarga joylarni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, rahmat. Endi boshqaliklar qolmadi deb o'ylayman. Hozir bu yerda endi doktor A da asosan o'yladim, hozir mana bu apparaturalar eng so'nggi oxirgi rusumdagi bo'lganligi uchun hozirgi kunda mana birinchi o'rinda turibdi deb bemalol aytishimiz mumkin. Chunki apparaturalar eng o'sha oxirgi so'nggi avlod, bundan keyingisi har bir chiqqa yo'q, shuning uchun aniq 100% haligi tashxis tez va sifatli. Shunisi bilan ajralib turadi doktor. Yana bir narsani aytib o'tish kerak, doktor klinikasida bugungi kunda
jarrohlik amaliyotlari ham, ya'ni operatsionniy blokimiz ham tashkil etilgan. Bunda urologiya, ginekologiya, lor bo'yicha jami 100 dan ortiq jarrohlik amaliyotlari yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari eshitishida, nutqida nuqsoni bor yosh bemorlarimizga, yosh bolalarimizga ham defektologik logoped xizmati ham yo'lga qo'yilgan. Defektolog bu haligi yaxshi gapira olmaydigan, nutqida nuqsoni bor bolalarimiz uchun mana shu defektologik yordam ko'rsatish markazidan yo'lga qo'yilgan. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, demak, bu yerda agar bilib o'tganlaringdek shu narsalardan iborat ekan, xo'p, endi sizlarga bir xonalarni tanishtirib chiqamiz va sizga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Jarayonga o'tamiz. Hali informatsiyalar berib o'tganingiz uchun. Xo'p, endi qani biz olg'a. Xo'p, mana do'stlar, hozir doktor aka keldik. Albatta, bu yerda juda ham ko'pchilikka qiziq bo'lgan savol narxnovos bo'yicha. Xo'p, bu yerda hozir mana ma'muriyatga yuzlanamiz. Bu yerda hozir narxnovolar bo'yicha bular mana o'zlari tushuntirib ketadilar. Assalomu alaykum. Klinikamizga xush kelibsiz. Bizning doktor klinikamiz narxlariga keladigan bo'lsa, narxlar ham yomon. Qanso narxlarda. Ayrim xalqimiz bizda klinikamiz tarifini eshitib, narxlar qimmat deb o'ylashadi. Aslida narxlarimiz talab doirasiga javob beradi. Hamda kelib ko'rishingiz mumkin. Narxlar qimmat deb o'ylagan bo'lsangiz, bizning sharoitlarimizda va davolanish holatlarini ko'rib demak, hozir bu gapga yana ozgina mavzu qo'shib ketaman. Bu yerda kelib o'zingiz, men o'zim ko'rdim, guvohi bo'ldim. Bu yerda joylar juda ham zo'r. Albatta sizga yoqadi va shunday joylarga hisoban narxlar ham shu darajada. Xo'p, narxlar o'zgarib turishi mumkin. Shuning uchun asosiy narx chiqarmadik. Kelib o'zingiz guvohi bo'lib, bemalol bu yerda davolanib yoki tashxis qo'ydirib, kasalliklarni aniqlatib ko'rishingiz mumkin. Klinikamiz sharoitlariga keladigan bo'lsak, ushbu klinikamizda har bir xonada 2 kishilik, 3 kishilik xonalarimizda o'ziga yarasha qulayliklar bor. Televizor, muzlatkich hamda dush bilan ta'minlangan. Qolaversa, klinikamizning qo'shimcha xizmatlari fizioterapiya muolajalari ham yo'lga qo'yilgan. Rahmat. Kelayotgan har bir bemor o'ylaymanki, bu klinikada o'zi uchun sog'lom bo'lib ketaman degan, sog'lom bo'lib istagan bemorlarimiz bemalol klinikamizga tashrif buyurishlari. Yaxshi kayfiyatda qaytib ketasiz albatta. Albatta. Rahmat. Qani endi biz qaytdik. Sayohatimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Albatta qo'llab-quvvatlash sifatida layk bosing, oxirigacha ko'rganlar. Ko'ring. Thank you.